eng ulug' jihat, eng katta jihat bu nima? Kim topadi? Ha? Zolimning haqqiga. Ha, zolimning huzurida haqni gapirish. Bu ham. Lekin Alloh taolo oyatda boshqa bir iborani ishlatgan. Eng katta jihat deb turib, vajahiduhum bihi jihadan kabira degan. Ular bilan eng katta jihatni qiling. U jihat nima? Qur'on bilan jihat qilish. Qur'on bilan jihat qilish. Ya'ni shubhalarni ketkizish. Xristianlarning o'ti Ahmad Didotga o'xshagan. Yoki bo'lmasam Zokir Naikga o'xshagan. Shubhalarni aritib turib, dinni himoya qilish bor-ku Qur'on bilan. Bu jihatni jamiki ulamolar ittifoqi bilan eng katta jihat mana shu. Ya'ni Qur'on bilan jihat qilish, ya'ni shubhalarni arita oladigan darajada ilm bilan bo'lgan jihat bu Furqon surasida Alloh taolo aytgan vajahiduhum bihi jihadan kabira u bilan ya'ni Qur'on bilan ular bilan eng katta jihatni qiling. U degan o'sha ilmiy jihat. Shubhalarni chunki oxirida bitta inson millionlagan insonni dinni qabul qilishga sabab bo'lishi mumkin. Bu eng katta jihat haqiqatan. Buni haqiqatan ham egalari bo'lishi kerak. Bunga yaroqli insonlar bo'lishi kerak. Ilohim bizni zurriyatlarimizdan shunday insonlarni chiqishligini Alloh taolo nasib ro'zi aylagan bo'lsin.